Hammaga salom, bolalar. Bugun men to'g'ri bo'laman. Bu videoni hamma kutgan bo'lsa kerak. Bu haqiqiy boltalar. Qaranglar. Bu mod Telegram kanalimda bo'ladi. Telegram kanalim esa описаниеda bo'lmaydi, kommentariyada bo'ladi. Balkim описаниеda ham qoldirishim mumkin. Qarab ko'rasizlar. Bolalar, buni qaranglar. Millioner хочу Shturm bilan million. Yes, men bu bilan hamma narsasiga e'tibor bermaydi. Mod tufayli shunday bo'lsa. Keyin qaytib kel. Charchaykasi ham qaytib kel. Ikkalasi ham o'tildi, ko'rdim. Ikkalasi ham qaytib keladi, ko'rdingmi? Ikkalasi ham o'tilyapti. Ketdi. Ikkalasi ham. Wait a minute. Chaqmoq uradi. Xo'sh, bolalar, buni qaranglar, qalqon ham qiladi. Bu nima? Shunday qalqon qiladi. Thanos ham tesholmaydi bunaqa qalqon. Thanos o'ziga yo'q bunaqa qalqon. Bu millionerni ko'tarib bo'lmaydi. Buni ko'tarish uchun. Xo'sh, buni ko'tarish uchun hozir ko'rsataman buni nima bilan. Buni ko'tarish uchun mayli, o'zlaringiz bilasizlar. Buni ko'tarishni men shunchaki Telegram kanalimda qo'llayotganman. Ya'ni YouTube'dagi qasos kollar modidan olingan bu mod xuddi o'sha ko'rsatilgan. Ikkita bolta ham qaytib kel. Ikkita bolta ham o'zi ko'rsatilgan, kirib ko'rasizlar. Xo'sh, endi men to'g'riman. Tak, bolalar, jonimni qaranglar. Chacha menga ikki qo'limda ham boltalar bor. Millionerni qo'lga olish mumkin mana. Lola qalqon ham qiladi bunaqa millionerlar. Bunaqasiga ham qalqon qiladi. Chaqmoq chaqtiradi. Tepadan chaqmoq oladi. Menga chaqmoq kuchli. Chaqmoqda o'sha chaqmoqdan. Millionerlar va millioner uchib qaytib kel. Qaranglar. O'sha chaqmoq chiqadi. Million. Bolalar, men sizlarga buni bu yerda Shtorm bir aka qaysi biri yo'qolibdi? Iflos hamsan. May. Любой narsani bittaga o'ldiradi. Ketdi. To'g'rilik qilamiz. San qayerdan kelding? Любой yerdaman. Sanmisan boshingga tochka emas, сука. Millioner bilan Shtorm emas, сука. Chaqmoqlik bo'ldi, mas. Mas, сука. Portlash. San zombi ham portlamaysan. Men haqiqiy Minecraft o'ynayapman. Bolalar, shunchaki boshqa Minecraftga haqiqiy Minecraftdan o'chib ketibdi. Yuklanish qiyin bo'lyapti. Bu ham shunday qila oladi. Chaqmoqdan qo'rqadi. Bu narsani yirtadi o'zi. Ana biz ko'ryapsizlar, nimaga aylantirib. Chacha. Ha, cho'chqani urdim, zombiga aylandi. Chachalar, bolchalar, bochalar, qattiq tegar bochalar. Creepermi? Emas, сука. O'lib ketdi, o'lib ket. San ham millionerni kuchidan ko'rasan. Bir zarbaga nokaut. San chacha yaqinda qishlog'im. Oktagon chiqasam, liboying kellaring manga qo'sa. Liboying kellaring. Tovuqcha. Pastga tovuqcha yedi. Salbiy yedi. Mana regeneratsiyam bu yo'qolmaysanlar. Bo'ling desang yo'qolmaysan. Nima bu? Ha, temir bo'lakchasi. Laboyangallaring oktagon. Ketku. Bratam, nima deyapsiz? Mana. Buni ikkinchi qismini ham olishim mumkin. Shu uchun kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Ikkinchi qismi ham chiqadi. Faqat keyingi safar. Hozir videoni to'xtatishim kerak. Sizlar bilan Hacker Counter bo'ldi. Xayrlashib ham qolaman sizlar bilan. Xayr.